Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani jinoyat ishlari sudi Oltiariq tumanining Qiziltepa qishlog'ida yashagan 3 farzandning onasi 29 yashar Nurjamol Toptivani qasddan odam o'ldirganlikda aybdor deb topib, 31-oktyabr kuni uni 10 yilga ozodlikdan mahrum etish haqida hukm chiqardi. Sudning bu hukmidan norozi bo'lgan Nurjamolning eri Jahongir Toptivning ozodlikka aytishicha, uning xotini shantaj qurboni bo'lgan. Yerdi 30 metrda yerdi bu yuzi patsanda bu yuzi men uyimim. Bu men bilan akuka nomami deyik. U xullas men yo'qligimda uyga bostirib kiribdi nomusiga tegganda xullas birinchi. Keyin syomka qilib olgan telefonga urib kishidan ketkazib, shuni aytsang internetga chiqarib olaman deb so'rayotlardi. U buni qo'rqitgan. Deydi Nurjamolning eri. Jahongir shundan so'ng xotini kamgap va kasal bo'lib qolganini aytar ekan, Abdumalik Xalilov shantaj qilishda davom etganini aytadi. Men shantaj bitta uni qo'qitganda, o'zi taqiqchilar rasmiy bo'lganda qo'qib yurgan ekanda, men uni bilmaganman. Nazarasi qochib, uni men dam solgizdirib, duxga yotkizib yurgan bir oydan beri. O'shanda aytdim, nima bo'ldi desam, chiroq so'radim, kechiraman hamma narsani. Menga aytgan, nimaga qo'rqib, nima yashiryapsan dedi. Kechirib meni urib shundan ketkizib shu nomusimga tegan edi bir oy oldin. Men shuni aytolmay qo'rqib yurdim. Telefonga zaps qilib, syomka qilib tarqatib yuboraman rasmlaringiz deb meni qo'rqitib, shu bolalarni o'ylab, uchta bolani siz o'ylab, etsam o'ltirib yuborasiz, suyib yuborasiz, hozir hammamiz qo'rqib aytmoqdim. Hikmatdan nomusga shunaqa qilib tegdi deyuvdi. Bo'pti, dedim, aytmaganing uchun narsalaringni yig'ishtirib ketdi. Javob, bolalar menda qolaveradi dedim, meni aldasam bo'lsin, yig'ladi rasul. Yo'qni qo'rqqanimda nima qilishni bilmadim. Deydi Jahongir. Uning aytishicha, shu gapdan so'ng ertasi kuni xotini Abdumalikni chavaqlab tashlagan. Meni ertaman molga chiqib ketganman, bu yig'ilib qolgan uyda ozondan shu noto'g'ri dasturxonda o'tirgan joyiga bu yana kirganda Qaroqchi 1.5 million pul bersang, qaroqchi telefondagi o'chirib olaman. Meni oilam yo'q, darvozani hayotim yo'q bo'ldi. Yerim meni hayotimni rasm chiqarib, qo'lidan topib uyga totmoqchi bo'lgan. Sabrim suvida yosh bolalarim uyg'onib yig'lagan. Yangi yig'laganda, ularni mali suv tomonga qarab turganda bu yog'och bilan boshiga solgan. Boshiga solganda u hushini yo'qotib yetilganda dasturxonda pichoq bilan uyi qo'qqan pichoqni urgan. To'xtamasdan pichoq suqib tashlagan. Men 500 metr narida o'sha talab bor nima bu mollar boqyapti. Yugurib kelsam, ahvol shunaqa, pichoqlab tashlagan, u yotibdi dasturxonda qonga belar. Xotinimni 3-ta 4-tasi mahkam bo'g'ib, vaqa tortishyapti. Kechiram, odamlar qo'lidan chiqib ketdi. Endi vajohati juda kuchli, o'lgan odamning ustiga chiqib 18 pichoq urgan ekanda, maydala ustiga o'tirib olib chaqlab qon chaqirayapti. To'xtamasang, dedingiz hayotimni yeringdi. Dedi Jahongir. Jahongirning aytishicha, shantaj domiga tushib qolgan xotini bu azoblarga xotima berish uchun boshqa chora topolmagan. Sud esa uning shantaj qilinganini, noilojlikdan qotillikka qo'l urganini e'tiborga olmagan. Etki yig'lab, nima uchun men shunday holatimda kirardi yana menga tushuvlarni. U kirdi. Men o'lmasdim-ku, men uni chaqirmadim birozdan. Men xayolimda ham o'g'lini kutib o'ldim. Men o'zim edim. Javobim deb yig'lab, o'zimga chiqmay o'tirgan joyimda u kirib, yana o'sha pulni talab qilib, yana rasmini tarqataman degandan keyin dedi, o'zim yo'qotib qo'ydim, nima deyishimni. Ekspert xulosasini boshqani hech qanaqa chaqirmadi. Prokuror 10 yil so'rasa, shu 10 yilcha qolib ketdi. Dedi Jahongir Toptiyev. Nurjamol Toptiyevaning advokati Rustam Abdurahmonov ham sudning qaroridan norozi ekanligini ozodlikka aytdi. Abdumalik Xalilov 2 marta qo'rqitib ayolning nomusiga tekkan. 3-chi martasida ayolning sabri boshqa chidamagan. Bu haqda ekspertning xulosasi ham bor. Nurjamol qotillik sodir qilganda kuchlik affekt holatida bo'lgan. Men sudning hukmidan noroziman. Apellyatsiyaga ham sud bu ishni O'zbekiston Jinoyat kodeksining 98-chi kuchli ruhiy hayajonlanish holatida qasddan odam o'ldirish moddasi bilan malakalashi lozim edi deb yozib berdim. 2 dekabrda apellyatsiya bo'ladi. Ko'ramiz, dedi ozodlikka advokat Rustam Abdurahmonov. Bu hukm yuzasidan jinoyat ishlari bo'yicha Qo'shtepa tuman sudidan munosabat olishning imkoni bo'lmadi.